Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bu tarafdan kelsangizlar, xudo xolasa, Korolevani yonidan, metan заправка ni yonidan kelasizlar. Bu tarafdan kelsangizlar, xudo xolasa, Hazorasp tarafdan kelasizlar, Yangi bozor. Прицеп larimizni reklama qilamiz. Mana 240 ga 140 размер imiz. Bortlari 1.4 lik kalon лист dan. Profillari 1.7 lik kalon лист. Крылья si ham 1.4 lik kalon list. Pollari 1.8 lik kalon list. Ресор li traktorning прицеп ining ресор idan. Kobalt ступица qo'yilgan 15 talik balon. Tortishlari shu yerdan, mana baquvvat chiqqan. Shu yerdan tortishlari. Oldi ham ochiladi mana. Bemalol xizmat qiladigan narsa. Taglarida буровой trubalari bor mana. Taglarida буровой trubasi bor, amortizatori ham bor mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Bemalol. Narxiga kelsak, narxini 10 million so'm deyapmiz. 10 million so'mga. Mana. 250 ga 150 размер i. Bu ham shunday. Kobalt ступица bo'lgan 1.4 lik. Bortlisi 1.4 lik, profili 1.7 lik, poli 1.8 lik kalon лист, крылья si ham 1.4 lik bular. Taglari буровой truba mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Shu yerdan ramalari shu yerlar mana. Ramalari shu yerlar. Buni ham 10 million so'm qilib kelishtirib beramiz. Bu 2 mos. 2 mos degani bortlari 1.4 lik, poli 1.8 lik, profili 1.7 lik. Крылья si 1.4 lik. Kobalt ступица qo'yilgan ikkita moslik. Заводской ресор lardan qo'yilgan mana. Tagida rezinkalari ham bor mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Rezinkalari ham bor. Bemalol 2,5-3 tonnagacha ko'taraveradi. Mana. 3 tonnagacha ko'taraveradi mana. Taglari буровой truba bo'lgan. Усиленный qilib yasalgan. Ramalari shu yerlar. Bemalol xizmat qiladigan narsa. Tortishlari shu yerlar mana. Tortqichlari hammasi shu yerlardan mana. Kimga shunday прицеп larimiz kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Buni oldi ham ochiladi ekan. Mana bu mol uchun mana. Oldi ochilmaydi-ku molda. Bemalol xizmat qiladigan narsa akalar. Kimga shunday прицеп lar kerak bo'lsa, bemalol mana shu telefon nomerlarimizga murojaat qilishlari mumkin. Yurtdoshlarimiz like bosib, подписаться bo'lib qo'ysalar, xursand bo'lardik. Bemalol akalar. Ha, ikkita mostlik 12,5 chiqyapti. Парковка si bilan 13 chiqyapti. Buni ham kelishtirib beramiz. Bemalol. Baquvvat прицеп larimiz, gap yo'q. Kelishingiz mumkin bemalol.